13 yoshli qizimizga qoshiqli boks tayyorlaymiz. Bitta asosiy sovg'a, kosmetichka, bitta qo'shimcha sovg'a, soch uchun judayam chiroyli bo'lgan pandali крабик, bitta asosiy va 3 ta qo'shimcha sovg'a, bantikli daftar, uchtali klips, Rhode brendidan lip balm, lab uchun maskalar, bittadan asosiy va qo'shimcha sovg'a, Swedish, quyonli brelok, bitta asosiy sovg'a, lab uchun набор, bitta asosiy va bitta qo'shimcha sovg'a, boshga повязка, qo'lga повязка, bitta qo'shimcha sovg'a, LED oyna. Qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun menga obuna bo'lib qo'ying.